Hazır, hazır kızım. Nima qilyapsan? Demak shunday qilib qizimdan alamingni olarkansan-da. A? Это что такое? Nima qilganing bu? Ketdik qizim. Bu yerdan ketishim kerak. Erimga jahli qilganim bilan ahvolim battarlashyapti. Ayshani olib qolib mendan voz kechsa-chi? O'zimni tutishim kerak. Qattiq gapirganim uchun undan uzr so'rayman. Yaxshi gapirib turaman. Yana ishonchiga kirib, keyin elchixonaga boraman. Albatta yordam berishadi menga. Telefonlari. Ha, derazadan qara ko'rchi balki kelayotgandirlar. Yo'q. Voy, eshik ham ochiq ekan. Voy, Azizbek. Uf, opa, etdim guvohlikro kelayman, kech qolaman. Telefoningizni ham o'chirib qo'ydingiz. O'chib qoldi, atilab qilganim yo'q. Bir qadam joyga shuncha yuradimi odam? Shuncha baqirasan, bolam cho'chib ketdi. Uf, baqirim, kechir, asal. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisan? Rahmat. Ketdingiz, ko'p yaxshilan. Ha, rahmat. Ham mayli unda, yaxshi. Mayli, chiqinglar. Mayli, ketib qolmagin. Xushlandi. Xo'p. Baqirishini. Cho'chib yubordimi seni? Xolang cho'chib yubordimi? Xolangni. Kelsin hali. Yuraver sen. Aytdi, ketyapmiz. Shu sig'da ketaveramizmi? Ayt qayerga? Hozir taksiga o'tiramiz, qo'rqma. Yo, o'zi, saman bilan ko'p-ko'p yurishing kerak. Turmushga chiqsang, uyda o'tirasan, bo'ldi, xizmatingni qilib. Buni nima yomon joyi bor? O'zi, oyjon aytishlaricha, qiz bola uyda mehmon. Kelin bo'lib borgan joyini gulatishing kerak ekan. Qo'yursang-chi shunaqa gaplarni. Men hazm qila olmayman. Kumush, o'zi sen juda zamonaviysan. Ultra zamonaviy qizsan, bilasanmi? Oyim aytadilar, aynan senda kelar, kelinmasan kelin bo'larkan. To'xta, to'y qachon o'zi? Kuzdami? Sentyabr dedim-ku. Ha. Sal kechiktiringlar, pishir, qo'ydir, sipir, sidir, to'ri etdimmi? Shularni o'rganishim kerak sandan. Qayoqqa? Surochna. Mayli, o'rganasan. Ulguramiz. To'riga. Maza qildiga. Ye, ana bolalar ham kelib qolishdi-yu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Charchamayapsizmi? O'zing tuzumsan? Charchamayapsizmi? Yaxshimi? Rahmat. Tushunibsizmi? Rahmat. Charchab qolmadingizmi? Amaki, siz yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, rahmat. Yaxshi keldinglarmi? Maza qilgan bo'lsa kerak. Yaxshi keldinglarmi? O'zing tuzumsan? Charchab qolmadinglarmi? Yaxshi. Qani, qani suv kesmanga. Oloqo. Qani ketdik? Ket, maza qildinglarmi? Ha, maza qildik. Juda yaxshi borib keldinglarmi? Masal qilib keldinglar. Hammasi yaxshi bo'ldimi? Hammasi joyida. Yaxshi kelgan bo'lsangiz, xursandmiz. Ko'rinishingiz yaxshi. Ovora bo'libsizlar-da. Ovorasi bor ekan, o'zimiz yetib olamiz. Baraka topib turganda. Mayli. Mashina qildi. Ana u yerda turdi. Yaxshi o'tiribsizmi? O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Yaxshi dam oldingmi? Rahmat. Ha, opa. Ke. Kechasi bilan uxlamading shekilli. Endi ishlar bor edi. Choy ich. Rahmat.
Ha oğlum, kayfiyatın yok. Hayır o. Kuymoğdan, opayım pişirge. Opam mı? Hı? Onda hayat için hafli ku. Ona kadar. Yo, işte ham yo. Ben gelirim oğlum. Bir an iş gel, iş koymadığım iş kılıp. Ben yoğluyumda takın. Yo, iş gel, koyganım yo. Vay, niye ben gelirse? Ben hiç narsa demedim oğlum. Ha? O bu narsa bugün yok şeydi. Ha kızım? Ha, oylamızda hamas yakışı, tinçli. Kim ne oylansa ne tinçli yakın? Adayım bu sana maktı oğlum, yapırır. Ay iltimas birer numara yapırır mı? Ama, ben bilişim gereğimez mi? Ne manadır yaşır yapsalar mı benden? Mayla. Etmeyiler. İşlerin yakışı mı? Dinç mi sen iş kılıp? Hammasi yakışı. Mayla ben keçim kere gitti. Dua kılayım. Yedirdin, içirdin. Farzantlarımını rızlı kıldın. Baktlı yıkayın. Allah'a kızım ge yakış ki o uçurasın. Oğlum ge yakış joylardan atoksın. Allah'a ekber. Bara. Mayla. Oysa, yürüyün. Menge kıyımlarımı vereyim. Hop dedesi. Nima olsam bo'ladi unga? Yuran ulan ko'ramiz. Hop bo'l. Здравствуйте. Assalomu alaykum. Balki kitob olarsan. Bilasanmi? Buni o'qidim, bir roy boshim guvilladi. Rostana? Ha. Hamma. Lekin u bola juda o'qimishli bola. Menimcha u hamma kitoblarni o'qib olgan. Kim haqida gapiryapsan? Aytsang-chi. Bilganimda senga yordam bergan bo'lardim. Sen bilmaysan. Yur, yaxshiroq selfie qilamiz. Rasmga tushamiz. Ke, o'girin. Ke, o'girin. Kumush. Bo'ldi. Xo'p. Menga qara, agar men bilgan odam bo'lsa, unga galstuk, oq ko'ylak yoki men bu soqol oladigan to'plam bor-u, o'shani olish kerak ekan. Bo'lmaydi. Nimaga? O'zi ham shunaqa patarka qiladi. Yo'q, yur boshqa joyga, boshqa narsa ko'ramiz. Aniyatdan. Mayli. Rahmat. Tezroq yursang-chi, qurbaqaga o'xshamasdan. Toshbaqaga. Kichik. Senga ham bir nima olsak-chi? Nima bo'lishi mumkin? Bilmayman. Yaxshisi, sen ishing bitira qolaylik. Yur. Bo'ldi. Xo'p. Assalomu alaykum. Qani, qani. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bu soatingiz 1 millionmi? Yo'q, bu 10 million. Kumush, haliga aylanib ko'raylik-a, hozir. Yo, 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 to'xta, poki. Ko'ray. Men bu soatingizni obering. Xo'p, bo'ladi. Ne? Kumush, bu 12 milyon eken. Sen esin cahide ama. Mayli, man, kor vali, kor vali. Kımat eken bu kumush. Cüdeyem kımat eken ku. Karzın borum ge. Sana karzın bor. Koysin çi. Şuna kapıp koldu de. Mange kara, maşı suatı olaman de. Orkadan kumuştan estalik. Dıp yazaman. Boladı mı? Kumush, bunaqa narsalarni eslatib uchun degan yozuvni odam ajrashayotganda yoki
shunchaki do'stiga yozib qoldiradi. Yo'q, esdalik emas. Unda o'zim toparman. Shuni korobkaga solib bering. Mayli, xo'p. Pulni plastikdan yechib oling. Mayli, xo'p. Kumush. Pokiza, qara. Mamunaqa uzunli tortga nima kerak? Qancha tuxum kerak? Mashinaqa tort qilish uchunmi? Aha. Xo'sh, bunaqa tort qilish uchun 1-6 ta tuxum, 1 stakan shakar, 1 stakan un, qaymoq hamda quyultirilgan sut kerak bo'ladi. Iltimos, sen turmushga chiqishdan oldin menga bitta yaxshi ish qilib ber. Nima? Tort qilib ber. Qachon? Bugun? Bugun? Ha? Iltimos. Kumush. Ha, mayli. Agar kimgaligini aytsang, bugun qilib beraman. Mayli, sen birinchi qilib ber, keyin aytaman, xo'p? Ha, bo'pti. Ketdi. Qolaqa? Nima? Gaplashib kirarsan? Ayyo. Yur, yur. Mayli. Boshingizga shapka bilan ko'zoynak olishimiz kerak. Nima qilasan, og'ayna? Pishmaydigan savdo yo'q. Bu pishmas savdomi deb yuboraman dadadim. Xofiz vafshi chorasiz qolganda ish bozorida. Ketdimi? Ketdik. Mayli telba denglar, mayli devona. Bo'ldi endi. Nahot sevgi gunoh, bizlar gunohkor. Charchamadingmi? Xohlasang telegramdan tashlab beraman. Shart emas. Ke bo'ldi, bo'ldi. Dadingga ham kerak emas ekanmiz, ha? Azizbek. Oyi. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Bo'ldi, cho'mla bo'ldi, kasalim. Bo'ldi. Telefon ham qilmadilar. Tuhmatni bilib turib. Boshqasiga uylanib ketsa nima qilamiz? Ha, salim. Assalom, mana. Bo'ldi, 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 jonim. Hoyna hoy. Buvim boshqasiga uylantirsa kerak. Mahalla aktivi-ku. Kim? Man. Hozir. Hozir. Voy. Opa, namuncha qolib ketdingiz. Vaqtli kelsanmi? Ha. Ha, nima bor? Biz magazindan narsa oladik, pokiza keladi. Hozir bir narsa pishiramiz. Yo'q. Mayli. Yura salim. Thank you.
Alo. Alo. Salom chaqaloq. Yaxshimisiz? Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Baxtimga sog' bo'ling. Tabriklayman. Eshityapsizmi? Rahmat. Yana bir yoshga qaraganimni eslatib, telefon qildingizmi, deyli? Конечно. Bugun ko'rishamizmi? Ko'ramiz, balki kechroq ko'risharmiz. Rahmat meni eslaganingiz uchun. Sizni eslamay bo'ladi. Alo. Alo Timur, yaxshimisan? Ha, o'rta. Qalaysan, tuzumisan? Bir soatdan keyin eshigining tagida bo'laman. Tayyor bo'lib tur. Bo'ldi, bo'ldi. Bir soatdanmi? Ha. Bo'pti, xo'p. Davay. Bugun kayfiyating boshqacha. Qatga muncha tayyorgarlik? Bugun Timurni tug'ilgan kuniga boraman. Oo. Bayramni qatta o'tkazasizlar? To'g'risi hali bilmadim. Unga surpriz qilmoqchiman. Chaqirilganmisiz, Nargiza opa? Mani chaqirish shart emas. Keyin tug'ilgan kunga chaqirish odobdan emas, bilasizmi jongina? Shahla, xo'p, men bilan birga borasan, xo'pmi? Xo'p, voy, aytgancha sovg'a olmagandim. Sovg'ani ham birga olamiz, xo'p? Kech qolib ketmasak bo'ldi, bilasan ko'yerimmi? Xo'p, ketmaymiz. Senga nima sovg'a qilgandi o'zi? Nima sovg'a qilgan? Mana. Bo'ynimdagini sovg'a qilgan. Bilsanglar, buni xato uxlaganimda ham yechmayman. Shunaqangi chiroyliki. O'zim ham juda ham yaxshi ko'raman. Qara, yaxshimi? Buni sovg'a qilganmidi? Ishini qila qolgina. Nima qilsa mana terga urib, a? Ay, sekin. Uzr. Bolla. Bolla. Mamma, ya sana o gelini qara. Toqqa ketyapmiz. Tabriklayman, toy bola. Tug'ilgan kuning bilan chaqaloq. To'kilyapti o'zi shundoq. Voy. Qari o'tsin o'rta. Shoqqani. Shoqqa endi telefon qilaman. Menga qara, qilanni qara. Xullas, toqqa chiqamiz, mazza qilib dam olib, ham ishni qilamiz, ham gapiramiz. Ganeshni. Davay. Hozir shohga telefon qilay. Alo. Abu. Biz yo'lga chiqamiz. Bo'lib chiqib turaman, xo'p. Bo'pti. Ha, u bilarmidi? Bilardi. Ketdingmi? Kim zor, ko'ramiz kim zor, ko'rsatadi hali hayot, qarab tur. Sen haqsan, lekin hech ham tan ololmaysan. How kim zor, ko'ramiz kim zor. Qara ko'rish. Mana bunday qilasan-da? Sarig'ini ajratib olasan. Endi, xo'p, ko'pirtirish kerak. Asta-sekinlik bilan. Ol. Sekin-sekin ko'pirtir. Aha. Ha. Bel, men o'zim qilay. Voy, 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 sekin, sekin. Xo'p, savormagin. Endi qara. Bo'ldi, to'xta. Aha.
Hop. Uni solasan, qoshiq olgin toza qoshiq. Mana. Yaxshi. Ha, nima qilyapsizlar? Assalomu alaykum, Shahloqa. Va alaykum assalom, to'rtmi? Ha. Pokizani bo'lajak erini tug'ilgan kuni. Voy etgancha tabriklayman, Pokiza. Baxtli bo'linglar. Ha, rahmat kattakon. Ha, kuyovingiz bugun tug'ilgan kunlari edi. Ha. Mayli. Chinnimisan san? Ichcha. Bo'ldi, bo'ldi. Endi buni qolipga solamiz. Qolip chiqarib yubor. Aha, xo'p. Ana, bo'ldi. Endi kremini tayyorlaymiz. To'xta, Poki. Nimaga tur, rosa ikkilanyapman. Nimaga? Sovg'a bersammikin, yo'mikin? Shu paytgacha hech kimga sovg'a bermaganman. Hali hech kimga birinchi telefon ham qilmaganman. Men ham qilmaganman. Nima qilamiz? Lekin u menga sovg'adan ham ko'p narsa qilgan. Sessiya paytida ham yordami ko'p degan. Unaqada qilmasa ham bo'lmaydi. A tortni sovg'a qilvor. Ha, qilib beraman. Bo'ladi. Telefon qilaman, ha? Xo'p. Siz? Assalomu alaykum. Kelinglar. Va alaykum assalom. Alaykum. Qara, anta qizuvroq narsalar bor ekan. Nima kerak edi? Sovg'a. Sovg'a? Kimga tanlamoqchi edingiz? Yigitimga. Soat taqadilami? O bergandan keyin taqadi-de. Xo'p bo'ladi. Men sizga tavsiya qilishim mumkin bo'lgan bir nechta soatlarimiz bor, shularni ko'rsataman. Mana bizani eng yaxshi brend soatlarimizdan. Mana shuni ko'ring, xudo xolasa sizni uyaltirmaydi. Yaxshimi? Arzisa bo'ldi. Xohlasangiz podarga nali bor, sal arzonroq. Yo'q, kerak emas. Bo'lmasa, xudo xolasa uyaltirmaydi sizni. Oddiyroq nosin ham bo'lardi. Shuni o'ra bering. Xo'p bo'ladi. Emas, chetroqga to'xtagan. Bo'ldi, to'xta. Nima qilamiz bu yoqda? Kutib tur. Salom Kumush. Salom. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Sizga tilaklarni o'rniga men buni sovg'a qilmoqchiman. Hayotingiz shirin bo'lishi uchun. Bu eng главныйsi, to'g'rimi? O'zi bu sizga emas, sizni bu dunyoda keltirgan o'yingiz uchun. Siz shirinlik yomon ko'rasiz-ku. Rahmat, Kumush. Oyim ham xursand bo'ladilar. Lekin og'ira bo'libsiz-da. Atelab men uchun sotib oldingizmi? Yo, men sotmadim. O'zim pishirdim. Siz oyingiz uchun. Rostami? Unda olaman. Chiga, nimalar qo'shdingiz? Bilgim keldi. Ichida ozgina issiq. Lekin, Kumush.
yosh. Judayam. Alo. Abu, kelyapsanlarmi? Qattasanlar, ey. Qancha kutish kerak? Hozir, hozir. Men Shirinni unchalik yaxshi ko'rmayman-da. Timur bilan bitta joyda edik. Barib yaxshi ko'rmasiz. Menga qara, qanaqadir rus qiz bilan ko'rishdi, taniysanmi? Chunki men staratsiya qildim. Unda yeganim bo'lsin. Timur topadi ketib qolganlarni. Ha, o'ris ekanmi? O'ris shekilli. Xullas bo'pti. Borib qolamiz hozir. Va sal tezlashlaring, ey. Ha, bo'l. Bu ham sizga. Kumush, kumush. Buni ola olmayman. İltimos, olin. Yo yo yo, uzur lekin. Ha, o'rta rizqing terib yuribsanmi? Ha. Ey Abdulla, uyga haydagin. Oyimlarga ekan. Rus qizlarim qaynananing ko'lini olishib bilarkan. Ha, hayda. Zulfiyaxon? Zulfiyaxon, uydamisiz? Ha, uydaman. Kelavering. Kelavering. Keling, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, keling. Yaxshimi? Xudoga shukr. Ko'rmaganingizga xabar olay deb chiqqan edim. Tuzumisiz? Ha, yaxshi. O'tiribmiz. Mazayyo. Biroz qon bosimim oshib chekildi. Boshim og'riyapti. Ovqatga harakatmi? Hammasini biladi bu BBC. Yana gap olishga harakat qilyapti. Keliniz qanilar? Uyiga ketgan. Men ham ikkala kelinimni jo'natib yubordim. Hech bo'lmasa shanba oddiq dam olay deb. Qayoqda deysiz? Rustamjonning kichkina o'g'li kelin bilan har kuni majaro qilayotgan ekan. O'shanga rais iltimos qildilar. Agarda vaqtingiz bo'lsa, har qalay sizlar mahalla faollari sizlar. Bir yarashtirib qo'yinglar deb iltimos qilgan edilar. Agar vaqtingiz bo'lsa. Menga ham telefon qilgan ekanlar. Eshitmanman. Mayli, hozir xo'jayin kelmoqchi edilar ovqatlanishga. O'sha ovqatlarini berib bo'lay. Bo'shasam, balki chiqib kelarmiz. Uyda bo'lasizmi? Ha, uyda bo'laman. O'zim sizni chaqiraman. Ha, mayli unda. Chaqirarsiz. Xo'p, bo'pti. Xo'p, mayli. Uzr, kuzata olmadim. Yo'q. Ovora bo'lmay. Robiya, qizim, kimdir keldimi? Yo'q. Nima bo'ldi? Nimadandir qo'rqqanga o'xshaysan? Ha, qizim. Kecha chaqlaganim kechqurdim koftamni tikitirgani. Xo'p. Aziz beni ko'chada aylantirib keldim. Kenayim tikib beraman dedilar. Keyin nima bo'ldi?
keyin. Jazolar, your rolling is time out.